Ko'p ota onalarimiz judayam noto'g'ri fikrlashadi. Farzandini yuzidagi toshmalarni ko'rib, husnbuzarlarni ko'rib o'tib ketadi. Bu balog'at yoshida bo'ladigan protsess deb o'ylashadi. 2 yillab, 3 yillab, 5 yillab e'tibor berishmaydi. Har xil maskalar olib berishadi, yuziga har xil kremlar olib berishadi. Shuni natijasida terida har xil chandiqlar paydo bo'ladi. Uni ketkazish bu judayam muammo hisoblanadi. Yuzida угри si borlar har doim birinchi shu fikr keladi: чистка qildiraman, угри yimdan qutulaman deb o'ylashadi. Lekin hech qachon bunaqa bo'lmaydi. Sizlar faqat shu muammoni kuchaytirasizlar, yanayam bu protsessni mukammallashtirib borasizlar. Угри ni siqadi kosmetolog, nima qilsa qiladi, xullas, har bitta гной, yiringli jarayon yanayam kengayib boradi, infeksiya tarqalib ketadi. Buni davosi faqatgina dermatolog shifokor nazoratida, ya'ni analizlar topshirib, undan so'ng muolajalar olib boriladi.